Assalomu obunachilar, bugun sizlar bilan Level Devil degan o'yin o'ynaymiz. Buni men amaki aytsam akam deyarli o'sha bilan birga ikkilik o'ynaymiz. Mana kelinglar. Akam qizilga, men esa siyoh rang. Akam o'ldi. Men olib beri sakrayapman. O'ldim yana. Sen bilsang, sen qoraga o'ynayapsan. Sen urilmasliging kerak. No, no, no. Sakradi. No, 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 no! O'ldim yana. Obunachilar. Men Bombardiro krokodilochasiga o'ldim. O'zi ham. mana men ey. Mana! Yo, yo, no, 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 no. Men o'lishim mumkin emas. No, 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 no. Sizlar ham gapiringlar bir. Men yaxshi o'ynashni xohlayman, lekin nimagadir o'ynashni hozirchalik bilmayman. Lekin o'rganib qolaman. San gapiryapman, ey. Obunachilarga. Ovoz boshqacha bo'lar keyin. O'rganib qolaman. Amakivachcha ham shunday gapiradi bu. Bu eski shaharliman men. O'zicha o'zini shaharlik deyiladi. Yo'q, men eski shaharliman. Haqiqatan g'ijduvondanman-u. Aldama, oddiy jarqoqliksan. Senchi? Senchi? Kimsan? Men o'lovchiman. Bittalikka qo'y. Bittalikka ne? Mana men ey. Yo'q, hozircha bo'lmayapti. Olib beri. Aa, o'ldim yana. Menga, menga. Hozirchalik Amirni amakivachchasi gapirmayapti. Men uni o'rniga gapiryapman. Chunki uni ovozi yetib qolgan. U saqov. Bu jiyanim. Jiyanim biladi amakivachcham. Gapirsan ham bir obunachilarga. Aytyapman u saqov u. Gapirmoqchi bo'ladi, lekin gapirolmaydi. Gapir obunachilarga san ham bir. Cho'p. Bu hozir meni Yo'q, dargadim. gada. Manga bering. Asal san ham obunachilarga bir nima der. Bosh bit. Obunachilar, endi bittalik o'ynaymiz. Cho'qi. Bunda qiyin juda. Bering manga. Juda qiyin bo'lyapti. Bunga Men o'ynay bilaman. Endi Asad o'ynamagani uchun Shahruz bilan bir o'ynab ko'raylikchi. Qani. Qani beray. Bir narsani sindirdan Shahruz hozir. Bir so'k berishim kerak edi, lekin so'kishga madorim yetmadi. Og'zim bo'shayib qoldi bilmasdan. Bilmasam yaxshigina so'kkan ekan gapim bor edi. Bu Ahruzga. Obunachilar, boshqa bittalik o'ynaymiz. Qo'chi, qilmay. Davom ettir uni, chichiqoq. Boshdan boshlading, beri. To'xtanglar, to'xtanglar, birinchi marta o'ynashimizda buni oli. Bir kishilik o'ynaymiz. Boshqalarga o'tib ketdimmi? Bittalik, bittalik. Ana bittalik. Qanday bittalik shu? Ikki kishilikki. Ikki kishilik. Bibi. Faqat sakrab yuruvchi olibdi bu. Hayda. Qilmay. Jim ture, qilmay, Asad. Kechirasan. To'xta, bir narsa paydo bo'ladi, shuni o'ldiradi shu. Yo'q ana. Shahruz yutdi, endi Asad bilan o'ynayman. Ha, men kachokman, men xakerman. No WhatsApp. Menga dedi. Lekin bizaga oson tushdi. Qaysi Amir? Ha, ichori. Bundoq qilmoqchi kerak ekan. Ustiga Ey, topdim. WhatsApp. Topdim. Ah, sakratib yurasan nishaga. Men o'z ovozimni chiqaraman. Meni ovozim mana shu, mani ovozim. Haqiqiy ovozi. Aha. Lekin men bunaqa ovozga uyalaman. Men shunaqa ovozda gapirishni xohlayman. Ey, Asad. Men haqiqiy ovozim. Obunachilar, like bosib, kommentariya yozib qo'yinglar. Har Bundan ham zo'rlarini chiqaramiz. Ha haramidan bo'lgan shuncha qilganimni ko'tingga tiqding. Ko'tingga tiqding. Mana o'ylay, mana Ne sen o'ylading ki, qochman. Degan ovoz keldi shu. Shu qilganim uchun. Lekin borku Amir har bitta laykka bittadan anjumani olib chiqadi. Har bitta laykingizga yoki obunachi qilsak, bitta anjumali qilamiz. Shu videomiz 1000 ta layk qilsa, 1000 ta anjumali olamiz. Asad o'ynash bilmaysan. Endi bu yerda teleport bo'lishini kutasan. Ya, bu yoqdan sakrash kerak ekan, Amir. Bu yoqqa ki. Bu yoqdan ki. Menga ber. Ana bu tugmani bosish kerak. Bosh kerak shu. Sen bosh bosding. Menga o'tlik. Menga. O'zim qilamish. O'taman dedi. Amir o'z yuzini birinchi kommentga ochgan. Lekin biz ochmaganmiz. Aytyapti. Hali men yangi youtuber bo'lsam, qanday ochaman haqiqiy yuzimni. Men hali yoshman. Ha, yosh bola endi 10 ga kirgan. Ja yosh emas, 4-sinfga o'tdim. Men ham o'tganman-ku. Oldimi? Uchamiz ham 4-sinfga o'tganmiz. Bekirlarni aytibsan. Balon yebsan Amir. Eng kattasi men. Balon yebsan shu gapingga Amir. Man ham 4-sinfga kirganman, Asad ham, san ham. Biz sani jo'ramiz. Biz hammamiz jo'ramiz. Haromidan bo'lgan shuncha qilganimni ko'tingga tiqding. Dan ashuga chiq, chiq. Ya ha, haromidan bo'lgan shuncha qilganimni ko'tingga tiqding. Ha, haromidan bo'lgan. Shuncha qilganimni ko'tingga Manga ber Asad. Obunachilar, sizlar Artfightni yaxshi ko'rsangiz like bosing. Lekin bitta narsani aytib qo'yaman. Kayzoni yoqtirganlar ham like bossin. Qayda chiq deganlar Va Sanchoni ham yoqtirganlar like bossin. Amirga bitta feed bo'ldi. Yiqilib tushib va u Tirik qolgandi, lekin yana yiqilib tushib o'ldi. Shunday demoqchi edi, lekin Bu so'zni men aytib qo'ydim. Amir, qanaqa o'ynayapsan? Shunday. Chiqib. Shuncha yeganing. Patchoq, shuncha qilganing tiqib qo'yling. G'ijim. Ah, Sichkilak. ah, хорошо. А будет хорошо. Хорошо. А будет хорошо. Bittaligini bo'lmayapti boshi. Ikkitalik normal ketibdi-yu. Nima ekran qaralashib bolalar? Zaryad qolmadimi buni? Yo'q, yo'q. Uzr, 5 minutga hozir video chiqmay turadi. Chunki zaryad kam qoldi. 5 minutdan so'ng yana bu chiqa oladi. Bu video davom etadi. Siz kanaldan uzoqlashmang. Like va obuna bo'lib qo'ying.